Antonio Guterres aytdi ki, bu yig'ilish ko'p bir muhim yig'ilish edi va bir sozinda tasmimlarga erishdilar. Ko'pincha shirkat qilgan kishvarlar, mamlakatlar berga asosiy masalalar borasida tavofga erishdilar. Masalan, dedi, Afg'onistonda hamma shirkat qilganlar berga tavofiq bo'ydiki, Afg'oniston bo'yat sulh sabot va oromishga tirichilik qilsin va shuningdek hamsoyalari bilan ham sulhga bo'lsin va qanday bir mushkilot va qiyinchilik topilmasin. Va aytdi, xalqaroga ta'ahhud qilingan masalalarni Afg'oniston bo'yat bularga poyband bo'lsin va bularga mutaahid qolsin va shuningdek bular zaminani farom qiladiki, Afg'oniston kelib jamiyat jahoniga qayta boshdan mutg'am bo'lsalar. Ammo aytdi, buni bu masalaga, bu hadaflarga erishish uchun ko'p zaruriyki, Afg'oniston toliblar bo'yat turizmga qarshi urushlarni davom bersin, Afg'oniston poygoy turizmga tabdil bo'lmasin va shuningdek aytdi, hukumatki Afg'onistonga boshpirlar bu hamma shumul emas, hukumat hamma shumul, ya'ni hamma aqvom, millatlar, o'zbeklar, hazoralar, tojiklar, pashtunlar bilan hammasi bu hukumatga qatnashlari kerak va huquqiy huquq bashar yo insonlarning huquqi, xususan xotinlar va qizlarning huquqi bo'yat bilan yaxshi bo'lsin. Chunki bu xavotir bildirdi, aytdiki, bu oxirlarga vaziyat yomon bo'lib boradi dedi. Ammo har holatda ixtiloflar juda ko'p edi. Ba'zi kishvarlar nazarlari komilan farq qilardi ki, bu nishasga masalan ba'zi narsalar ki toliblar yog'ida masalan bu borasiga bu haqida gapiraladi ki, bularni burishlari berga kerak edi va bular bo'lmasa bu xalqaro qilolmaydilarki o'z nazarlarini toliblarga tahmil qilsalar. Ammo umuman olganda Antonio Guterres aytdi, bu yig'ilish juda yaxshi yig'ilish edi, mufid edi. Mundan keyin bular qarorki bir vija, nomandiy vija ham tayin qilsalar Afg'oniston bo'yicha ki, bu boraga mashvaralarni boshlaydi o'zi shaxsan va bir guruhi tamoz ham qarorki ba'zi kishvarlar tomonidan ki ularga uzviyat bo'lishi mumkin oyindaga bu toliblar bilan taomil qilish uchun, muomala qilish uchun tashkil bo'lishini xabarni e'lon qildi. Mana siz hozir ixtiloflar haqida gapirdingiz. Biz bilamizki, masalan, Birlashgan Millatlar Tashkilotining maxsus namoyandasini tayinlash borasida ham ishtirokchilar orasida bir ham fikrlik yo'q edi. Bu borada biror bir kelishuvga erishildimi yoki qanday nuqtai nazardan mubohisa qilindi? Hozirgacha qanday bir kelishga kelganlari yo'q, tavofiqqa erishganlari yo'q, chunki Antonio Guterres o'zi aytdiki, mashvaralarni kishvarlar bilan boshlaydilar, Afg'oniston toliblar hukumati bilan ham bu haqida qayta boshdan gaplashishlari mumkin, ammo aytdi, bu bir muhim bir vazifa, muhim bir ma'muriyatdir, chunki bu nomandi vija darvoqa bu ishi buki faqat hamohang qilmaydi hamma bu taloshlar kish bilan ko'plab mamlakatlar tarixidan boshlabdi ham mintaqada ham jahon bo'yicha, ammo bular shu hamma prusani boshlig'i yo boshi darvoqa shu nomanda bo'lishi mumkin va albatta ko'plab masalalari bor, ixtilof nazarlar bu borada ko'p, aytganingizdek toliblar o'zi muxolifat qilgan, aytgan sozmon nimalarni bir daftari bor Kobulga, hech zarurati yo'q ki bular kelib bir nomandiy vija ham tayin qilsalar va shuningdek boshqa mamlakatlar ham ko'proq toliblarning mavzilari yaqinrog'ida ular ham taxriban shunday bir mavzuni aytadilarki, boyat bu boraga ko'proq gapirish, suhbatlashish kerakki, bu qanday bir nomanda bo'lishi kerak va ma'muriyati va vazifasi nima bo'lishi kerak. Davud, biz bilamizki, mana shu uchrashuv chorchubida turli xil guruhlar, turli xil namoyandalar bir-birlari bilan alohida-alohida uchrashuvlar o'tkazishgan. Lekin masalan, deylik, Rossiya kabi hay'at qaysidir namoyandalar bilan uchrashuvdan ham bosh tortishgan degan xabarlar bor. Bu haqda nima ma'lum? To'g'ri, bu Rossiya aytdiki, bu toliblar uchun vaqti shirkat qilmadilar, toliblarni ikkita istashi bor edi. Birinchisi ki, bu Antonio Guterres bilan yuzma-yuz ko'rishi va ikkinchisi ham buki, shu jome madaniydan hech kim bo'yat berda qatnashmasa va nomandi asli va taraf asli bu muzokaralar va uchrashuvlar bo'yat toliblarni o'zlari bo'lishi kerak edi. Va buni Rossiya bir e'lomiya sodir qilgan, aytganki, bu ko'p bir mantiqiy bir tasmim edi, toliblarniki kelib berga qatnashmasalar va ayni holda aytdilarki, bu toliblar ruslardan so'raganlar va darxost qilganlarki, sizlar borib bu civil society yo bu jome madaniy bilan sira ko'rishmanglar, chunki bular Afg'onistondan nimoyandalik qilmaydi va ruslar bu
طالبانی گپونه قبول قلب اعلامیه بردیله که بو اوچراشوگه بلا قطنش میدیله انتونیو گوترش برلشکن تشکیلات ملتن باشکاتبیم بو بارده من شو سوال ده سوردم اوندن او ایده که بو قطع تحصف جایی که روسله شنه بر تصمیم آگن و نباید شنه بر تصمیم باید آل سایده.